Yo'l harakati qoidalarining 47-bandiga ko'ra haydovchi harakat yo'nalishini o'zgartirish haqidagi ogohlantiruvchi ishorani berishdan oldin orqadan kelayotgan, uni quvib o'tishni yoki o'zib ketishni boshlagan, shuningdek, atrofidagi boshqa harakat qatnashchilariga xalaqit bermasligiga ishonch hosil qilish kerakligi belgilab qo'yilgan. Yuqoridagi video tasvirda aks etgan jarayonni o'zingiz ko'rdingiz. Spark avtomobil haydovchisi 47-bandni buzgan holda yon tomondagi chap tomondagi tasmaga o'tib olishga harakat qildi, lekin yon tomondagi tasmada boshqa haydovchi kelayotganligini inobatga olmadi va xavfli vaziyatni yuzaga keltirdi. Haydovchining mazkur xatti-harakat aks etgan video tasvirlar video jarima dasturiga kelib tushgan, mas'ul xodimlar tomonidan jarayon o'rganilib, Spark avtomobili haydovchisiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5-moddasi 2-qismi tartibida bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobar miqdorida jarima belgilangan. Yo'llarda amaliyotda kuzatilayotgan vaziyatlardan kelib chiqqan holda haydovchilarga eslatma sifatida aytib o'tamiz. Agarda yon tomondagi tasmaga o'tmoqchi bo'lsangiz, tegishli yorug'lik ishorasi, ya'ni favoritnikni yoqqandan keyin ham atrofga bir qarang. Yon tomondagi tasmada harakatlanib kelayotgan haydovchi sizning favoritnik yoqqaningizni ko'rib, agarda haydovchilik madaniyatiga rioya qilgan holda o'tkazib yuborsa, keyin o'ting. Lekin bu uning majburiyatiga kirmaydi. Shuni inobatga olgan holda yo'l bermagan taqdirda ham qo'shilib olishga, chaqqonlik qilib o'tib olishga harakat qilmang. Agarda xavfli vaziyat yuzaga keladigan bo'lsa, buning uchun belgilangan tartibda, ya'ni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5-moddasi 2-qismi tartibida xavfli vaziyat yuzaga keladigan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobar miqdorida jarima qo'llanilishi mumkin. Shuni inobatga oling. Yuqoridagi holat bo'yicha, ya'ni Spark avtomobili haydovchisining xatti-harakati bo'yicha izohlaringizni muhokamalarda qoldirishingiz mumkin. Barcha haydovchilardan yo'llarda qoidalarga rioya etgan holda madaniyat bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz.